Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Keyingi zakazlarimizni mana Namanganga olib kelib o'rnatib berdik. Uchta eshik, ikkita rom, bitta ikki qanat, ikkita bir qanatli eshiklarimiz. Mana, ko'rib turishingiz mumkin. Ular kvadratini mana 700 ming so'mdan olib kelib o'rnatish, установка si ichida bo'ldi. Kvadratini 700 dan, mana, ko'rib turibsizlar. Juda ham go'zal chiqdi. Mana, yopiq, dilalik. Ko'rib turganingizdek. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish, установка si ichida, mana shu kvadrat 700 mingning ichida bo'lyapti. Yoqqan bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Murojaat uchun telefon raqamlarini pastda yozib qoldiramiz. Mana, eshik romlarimiz juda ham yaxshi ochilib yopilishlari ham gupillab ochilib yopiladi. Zamoklarimiz yaxshi zamoklardan. Mana. Go'zal chiqdi. Kimga shunaqa eshik romlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar, tortinmay, behijolat. Endi xizmatidamiz. Yoqqan bo'lsa, bitta layk, подписка bosib, kanalimiz keyinroq qilish uchun поддержка qilaverasizlar. Hatto kamchiliklar bo'lsa, oldindan o'zi so'rab qolaman. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Eshik romlarimiz o'ta go'zal.